Assalamu alaykum hörmətli görürmənlər. Görüvatqanlar Erkin Asiya Radiosu Uyghur bölümünün Nəzər proqramısı. Mən Alim. Biz bugün Amerikanın Demokratiyanı İlgiri Sürüş Fondunun prezidenti Karl Gېrşmەn əpəndi bىلەن Uyghur məsələsi üstüdə söhbət elib barımız. Biz bu söhbətimizdə Washingtondakı Demokratiyanı İlgiri Sürüş Fondunun nima üçün Uyghur kişilik hüquq təşkilatlarına maliyyə cəhətdən yardım bərgənligi və bu yılki demokratiya mükafatını dünya Uyghur qurultayıga beriş səbəbləri. Şundaqla Xitay hökumətinin Uyghurlarga qaratqan qattiq qo'lluq siyosatining nimadan derak berganligi to'g'risida savollar so'raymiz. Undaq bo'lsa, diqqətinizə söhbətimiz bo'lsin. Bu ziyaretni qabul qilganingizga rahmat. Prezident Karl Gېrşmәn əpəndi. Mən sizin ziyaretinizni xoşallıq bilan qabul qilaman. Mening sizdan so'raydiganim bo'lsa, Amerika Demokratiyanı İlgiri Sürüş Fondi nima uchun Dünya Uyghur qurultayı və İlgiri Amerika Uyghur birləşməsiga qarashliq Uyghur kişilik hüquq qurilishi degandek Uyghur kişilik hüquq təşkilatlarına maliyyə cəhətdən yardım berdi. Bizning ularga maliyyə cəhətdən yardım berishimizdagi sabab biz ularning da'vosiga ishonamiz. Yeni Uyg'urlarning haq huquqlarini o'zining tili, o'zining madaniyati va o'zining dinini qo'g'dashdan iborat. Bugun bular Beijing hukumatining kuchlik tahdidi ostida. Meningcha men Uyg'urlarning ziyonkashlikka uchrash masalasiga diqqat qilgan sari bu da'voni shuncha qo'llashning muhimligini his qildim. Bu yıl, yani 2019 yılı, Amerika Demokratiyanı İlgiri Sürüş Fondi özünün yıllık demokratiya mükafatını Dünya Uyghur qurultayıga və başqa iki təşkilatqa təqdim qildi. Bu nopuzluq mükafatını Dünya Uyghur qurultayıga berishdagi səbəb nima? Oldu bilen bu yıl Tiananmen qırğınçılığının 30 yıllık hatırı yılı. Biz 4 iyun günü Amerika Dövlət Məclisində murasim ötküzdük. 4 iyun günü bolsa Xitayning tanklarının Tiananmen meydaniga besib kirib, tinchlik bilan norozilik ilib berayotgan minglagan o'quvchilarni o'ltirganligining 30 yilligi. Meningcha bu Amerika-Xitoy munosabatidagi bir burilish nuqtasi bo'lib, Xitoydagi kishilik huquq da'vosi tarixidagi bir chekinish hisoblanadi. Biz da'vogarlarning yolg'iz emasligini va bizning qo'llaydiganligimizni bildirmoqchi. Bizning bu faoliyatga Amerika Dövlət Məclisinin köplügən əməldarlar və mehmonlar qatnaşdı. Mən içilish nutqimda bolsa Uyğurlar və Tibetliklərini azsonliq millat emas, balki xalq deb atadım. Ular haqiqatan mustaqil xalqlar bo'lib, navbatda ularning mavjudligi Xitoyning tahdid ostida qolmoqda. Bu yerdagi savol bo'lsa, Xitoy hukumatı nima uchun bunday qiladi? Xitoyning diniy erkinlikka qarshi va yoki o'zining tili va madaniyati bo'lgan Uyg'ur ham Tibetlarga o'xshash mustaqil xalqlarning mavjudligiga qarshi nima sabablari bor? Xitoy nima uchun bularning o'zining tili va madaniyatining bo'lishiga yo'l qo'ymaydi? Meningcha, buning hammasi Xitoyning bir hokim mutlaq davlat bo'lganligidan iborat. Xitoyda yanada Xitoy kompartiyasi davomli hukmronlik qiladi. Garchi Xitoy Mavzudong davridan keyin ko'p o'zgargan bo'lsa-mu, ammo Xitoy kompartiyasi yanada hukmronlik qilmoqda. Afsuski, Xi Jinping 2011-yili bosh ko'targandan keyin Xitoy texmi yipiq shakldagi diktator davlatga qadam qo'ydi. Bir hisobda Xitoy Mavzudong davridagi madaniyat zo'r inqilobi davriga qarab chekinmoqda. Beijing hukumati hozir Mavzudong davrida yuz bergan ba'zi vahshiy ishlarni hatto muzokara qilishga yo'l qo'ymaydi. Masalan, madaniyat inqilobi va cho'ng sakrab ilgirlash degandek temalarni. Ular buni tarixiy neolizm deb ataydi. Cho'ng sakrab ilgirlashda yuz bergan ocharchilikda 30-40 million odam o'lgan. Bularning hammasini mol keltirib chiqargan. Bularni munozir qilg'ili bo'lmaydi. Aniqki, Tiananmen voqeasi to'g'risida so'z ochqili bo'lmaydi. Şunu biz çoxum bu məsələlərni götürüb çıxışımız gerek. Mana bu bizning rolimiz. 40 million people died in the famine of the Great Leap Forward. This was all caused by Mao, but you can't talk about that. Obviously, you can't talk about Tiananmen Square either. So we have to raise these issues. That's our role. Siz içilish murosimidagi nutqingizda Xinjiang degan so'zni emas, balki Sharqiy Turkiston degan so'zni alohida ta'kidladingiz. Buning sababi nima? Instead of Xinjiang. Why?
We know that Xinjiang is a term. Biz Xinjiang degan bu nomni Xitoy 1949-yil besib olib o'ziga qo'shib olgan bu territoriyaga qo'yganligini bilamiz. Bu Xitoy majburiy tangan bir ism. Uyg'urlar yashayotgan Sharq Turkiston, ya'ni bugungi Xitoyning qo'lidagi bu zamin O'rta Osiyoga tabi. Bu yerdagi real masala bo'lsa, bu nihoyat bir mushkul masala bo'lganligi uchun men uningga javob bera olmayman deb qaramayman. Ya'ni Sharq Turkistonning kelajagi qanday bo'ladi? Siz bilasiz, Tibet masalasida bo'lsa, Dalay Lamaning o'rta yo'l uslubi bor. U avtonomiyani talab qiladi. Mening shaxsiy qarashim bo'lsa, agar sizning til va madaniyat jihatdagi huquqlaringiz ham diniy salohiyatingiz kafolat qilingan haqiqiy avtonomiyaga erishsangiz, bir jihatdan elib aytganda u mustaqillik va davlat uchun kurash qilgandan muhimdir. Aniqki, Dalay Lama Tibet uchun mana shu maydonda turdi. Uyg'urlarda bu to'g'risida fikr o'xshamasligi mavjud. Uyg'urlar o'zlarining taqdiri ustida suhbat elib berishi nihoyat muhim. Ammo hozirgi masala bo'lsa, Uyg'urlar o'zlarining mavjudligi uchun kurash qilish kerak. Chunki Beijingdagi Xitoy hukumatı Uyg'urlarning salohiyatini, bo'libmi dinini va tilini yo'qotishga urinmoqda. Bu yerda Xitoyning elib berayotgani bo'lsa, madaniyat qirg'inchiligidir. Sharqiy Turkistonda yuz berayotgan ishlarni tasvirlaydigan yana bir atilish bo'lsa, davr alqagan qirg'inchilikdir. Davr alqagan qirg'inchilik degan nima? Xo'sh, men bu to'g'risida ko'p o'ylandim. Siz bugun Xitoy rejimining Sharqiy Turkistonda qilayotganini o'ylab baqsangiz, buning kelib chiqishi 2009-yil 5-iyulda yuz bergan Urumchi qirg'inchiligi bilan munosabatli. Mana buningga 10 yil bo'ldi. U voqea Xitoyni qattiq cho'chitdi. Tiananmen qirg'inchiligi Beijingni cho'chitgan. Shunga ular Uyg'ur harakatini keng ko'lamda bostirishni qaror qilib, Bingtuan orqali kontrol sistemasini texim yuqori pallaga ko'targan. Hozir bexatarlik roli kuchaytirilgan Bingtuan degan bu koni tashkilot Xitoylarning Uyg'ur vataniga yerlashishini o'rinlashtirib qolmay, yana Uyg'urlarni bostirish urinmoqda. Uningdan sirt yana qattiq zarba berish harakati bor. Ular nazorat qilish uchun ishlatiladigan gavdalashgan birlashma jang supasi orqali barliq Uyg'urlarning biologik uchurlarini, ko'z qarchug'i, ovoz avrishkillari, DNA'larini yig'ib, hamma Uyg'urning kaynidan iz qo'g'lab topadi va yoki uzun soqol qo'ygan yo yog'liq ortgan musulmonlar ko'ziga sodiq emas gumonliq deb ko'rinadi. Ular yana jazo lageri yoki yig'ib olish lagerlarini qurdi. Ammo biz ularning ichida qancha odamning borligini bilmaymiz. Bularning hammasi yaqinqi 1-2 yil ichida yasaldi. Bular odamlarni mana shundaq nazorat sistemasi orqali to'nib lagerlarga solmoqda. Bu bekla xatarli. Buningdan sirt ularning yana qo'shmoq tuqqan programmasi bo'lib, ular 1 milliondan ortiq Xitoyni Uyg'urlarning kaldisini yuyish va uchur yig'ish uchun uylariga evatdi. Agar ular borgan uylarda g'ayri deb qaralgan uchurga ega bo'lsa, uydagilarni lagerga evatib o'tadi. Mana bularning hozirgi zamon texnologiyasini asos qilgan keng ko'lamli programmasi bor. Bular 2-dunyo urushida natsistlar O'rta Yevropadagi yahudilarni o'q va zarli gaz bilan tez sur'atda jismoniy jihatdan taltukis yo'qotgandek harakat olib bormayotadi. Wearing a veil or having a long beard, anything that would identify you as a Muslim makes you suspicious, and they want to. And then now they've set up internment camps or concentration camps, in which we don't know how many people are in these camps, but it's all very recent. These camps have just been built in the past couple of years, and the way they're identifying people to put in these camps is through this surveillance system, which is extremely dangerous. And then even in addition to that, you have this, Unite as One Family program where they have sent more than 1 million Han Chinese into Uyghur homes to indoctrinate the people and to gather information about them, where they, the people whose homes they go into can then also be sent to the camps if they find any information that they consider to be compromising. So you have this comprehensive program using modern technologies, and they're not doing what the Nazis did to the Jews in Central Europe and during the Second World War, which was to exterminate them immediately and physically using bullets and gas, poison gas, to kill people. Sizningcha Uyg'urlarning beshig'imi mushundaq kunlar kelam? Men hozircha bundaq bo'lmaydi deb qarayman. Meningcha ularning boshqacha programmasi bor.
Мен уларның elip berip atqanını dəvirdən halqıgan qırğınçılıq dep atayman. Bunun mənisi nima? Bunun mənisi hazırғы zaman texnologiya quralları və yığılış lagerləri arqalıq bir millətinin müstəqil salayətini öçürüb taşlaş və bir millətni yoxtuş. Şundaqla bir mədəniyyətinin nəfsini boğuşdan ibarət. Xitoy hökumətinin 1 milyondan artıq Uyğurni lagerlarga solishidagi eng oxirgi maqsadi nima? Mən dəvr alqıgan qırğınçılıq degan ibarədən sırt yana qırğınçılıq degan sözünü işlətdim. Bu mənlə işlətgən ibarə emas. Bunun axırqı nəticəsi bolsa Uyğurның salayəti, tilini və dinini yoxtuş. Yeni bir tarafdan aytganda Uyghur xalqini bir xil assimilasiya bilan yo'qotish, jismoniy qirg'inchilik emas. U yerga baramdi yo'q bilmayman. Ammo bakla xatarlik. Bularning qilayotgani bilan natsistlarning qilganining bir farqi bo'lsa, ularning o'xshash bo'lmagan vaqt ramkasi bor. Boshqacha qilib aytganda, ular darhol yo'qotish olib bormayotadi. Ular 20-30 yil ichida tugatishga tayyorlik qilyotadi. Yana kontrol sistemasini davomlashtiryotadi. Bu bakla xatarlik. Men dunyo bu to'g'risida so'zlashi kerak deb his qilaman. Yahudi qirg'inchiligidan keyin hargizmi bo'lmas degan shuar o'ttirg'i chiqqan edi. Ammo hozir shuningga o'xshash ish yuz beryotadi. Bu bir jismoniy qirg'inchilik bo'lmasa-mu, nurg'un odamlar o'lyotadi. Biz buni bilamiz. Bu bir xalqni jismoniy jihatdan qirish bo'lmasa-mu, u bir xalqni yo'qotishdan iborat. Dunyo mushu sababdan uningga qarshi jarangliq sado chiqarishi kerak. And that is something that the world needs to cry out against. Xitoy hökuməti Dolqun Aysani terrorist deb qarlab, uni xalqaralıq saqçının qızıl tizimligiga kirgizgan. Shuning bilan birga yana Dünya Uyghur qurultayini terrorist tashkilotlar bilan bog'lanishi bor deb qarlab keldi. Sizningcha bu qarlashlar to'g'rimi? Do you believe that's true? The accusations were correct? From the Chinese point of view, Xitoyning nazarida kim bir musulmon bo'lsa, shu terrorist deb qaraladi. Siz Uyg'ur bo'lsangiz, siz terrorist. Ular bu atalishni o'zi kontrol qila olmagan yoki boshqa salohiyati bo'lgan har qanday odamga qarta ishiltadi. Ular individual huquqqa va erkinlikka ishonmaydi. Aniqki, ular terrorizmni bahona qilib, o'zining qilmishini qonunlashtirish va haqli qilishga tirishadi. Albatta, Saudiya hukumatiga o'xshash hukumatlar uni qo'llaydi. Chunki ular terrorizmni bahona qilib boshqalarni qaralab o'zining jinoyatlarini yo'ydi. Biz bu masalada Xitoyga qarshi turishimiz kerak. 1970-yil Nobel adabiyot mukofotiga erishgan Solzhenitsin nutqida zo'ravonlik yolg'onchilik tayinidi. Zo'ravonlikning yolg'onchilik bilan yaqin munosabati bor degan edi. Shunga yolg'onchilik zo'ravonlikqa yo'l ochib berdi. Siz cho'qim yolg'onchilik ustidan g'olib chiqishingiz kerak. Mana endi bugun Xitoy hukumatı o'zining razil qilmishini yolg'onchilikqa tayinib yurgizayotdi. Bu yerdagi eng cho'ng yolg'onchilik bo'lsa, kimki Uyg'ur bo'lsa va Uyg'ur bo'lishni xohlab o'zining tilida so'zlashni, diniy e'tiqod qilishni, shundaqla istibdod hukumat majburlagan salohiyatdan boshqa salohiyatni saqlab qolaman desa, shu odamni terrorist deb qarashdan iborat. Mening deganim, mening ko'z qarashim o'xshash bo'lmasa, men terrorist bo'lib qolmayman. Biz Amerikada erkinlikka va ko'p taraflamalikka ishonamiz. Biz odamlarning o'xshash bo'lmagan salohiyatiga ega ekanligiga ishonamiz. Siz boshqalarga o'xshash bo'lmasangizlar terrorist bo'lib qolmaysiz. Shunga bugungi kunda Sharq Turkistonda yuz berayotgan ishlar Uyg'urlarga emas, balki butun dunyoga munosabat. Xitoy degan bir taraqqiy qilayotgan davlat o'zining ta'sirini dunyoga ko'rsatyapti. U nazorat davlat programmasini Sharq Turkistonda yurgizib qolmay, yana dunyoning boshqa joylaridami Xitoyning ichki o'lkalari va boshqa davlatlarda yurgizishi mumkin. Dunyo buni tushunishi kerak va o'rnidan turib uningga qarshi turishi kerak. Chunki Xitoy hammamizning erkinligiga daxl qilyapti. And it's embarked on a program of surveillance. It's called the surveillance state, which if it can be applied in East Turkestan, but can also be applied elsewhere in other parts of China and then in other countries around the world if China's power grows. The world has to understand this, and they have to begin to stand up and fight against it because all of our freedoms are being challenged by China today. Besides the United States government, Amerika boshliqligi g'arb ellaridan boshqa davlatlar, bo'lib musulmon davlatlar bu masalaga kelganda nihoyatda sukutda bo'ldi. Saudiya Arabistonining val ahid shahzodasi Muhammad bin Salman Beijingni ziyorat qilib Xi Jinping bilan ko'rishganda Xitoyning hozirgi siyosatini qo'lladi.
Pakistanның baş ministri İmran Xan o'xshash bo'lmagan ikki matbuot uningdan lager masalasini so'raganda u bilmasga selib oldi. Malayziya va Indoneziyani o'z ishiga olgan boshqa davlatlar rasmiy shaklda bu masalaga ko'ngil bo'lganligini bildirmadi. Turkiya hukumati mart oyida bu masalaga ko'ngil bo'lganligini Xitoyga bildirdi. Ammo Erdoğan, Xi Jinping bilan 2 iyul kuni Beijingda ko'rishganida u Xitoyning bir balvoq bir yo'l siyosatini qo'llaydiganligini va Xitoy bilan strategiyalik munosabatni kuchaytirishni xohlaydiganligini bildirgandan keyin Uyg'urlar setilgandek his qildi. Shunga siz bu masalaga qanday qaraysiz? Even more, strategic, relationship with China, basically leaving Uyghurs feel they are betrayed. So, what's your view on this? I think it is utterly shameful. Müslüman devletlerinin sükûti bir şərəfsizlik. Bunun səbəbləri hər xil. Səud Ərəbistanını misal alsaq, ularning Xitoy bilan ortaq mənfəəti var. Yəni ular özüge qarşı turgan yoki özünün kontrolligida bo'lmagan har qanday bir odamni avtomatik holda terrorchi deb ataydi. Shunga Xitoyni qo'llaydi. Pokiston bo'lsa bir balvoq bir yo'lga tayinadi. Xitoy hukumatı Pokistonga milliardlagan dollar qimmatidagi mablag' soldi. Nurg'un odamlar hatto Xitoy Pokistonni kontrol qiladi deb qaraydi. Shunga ular jim turib oladi. Nurg'un davlatlarmi mushundaq. Türkiye'ni misal alsak, u yerda fevral yoki mart oyida azroq sada chiqdi. Ular Turkiyada tanilgan Uyg'ur sanatkor Abdurahim Heyitni o'ldi deb qarab norozilik bildirdi. Shunga ularning tashqi ishlar ministrligi xolimisimi bu to'g'risida bir nima dedi. Endi Erdo'g'an keyniga yenib oldi. U ilgari qirg'inchilik degan atalg'ini ishlatgan edi, ammo hozir yenib oldi. Meningcha musulmon dunyosining sukut bo'lsa bir nomussiz krizisdir. Meningcha bu masalani o'ttirib qo'yish kerak. Bu asosiy qatlamdan kelish kerak. Hozir bu hukumatlardan sada chiqmaydi. Ularning qo'li qoniga bo'yalgan. Chunki ular diktator davlatlardir. Ular o'zimi osonlik millatlarni dafsanda qilganligi uchun yana bir diktatorga bir nima deya olmaydi. Mening umidim bo'lsa, Dunyo Uyg'ur qurultiyi va uning ittifoqdoshlari bo'lgan kishilik huquqni ko'zlash tashkiloti va Amerika Demokratiyani ilgari surish fondi qatorliq hukumat sirtidagi tashkilotlar, shundaqla Amerika Davlat Majlisi va hukumati orqali Uyg'ur masalasini ko'tarib chiqishi va qo'llashni qo'lga keltirish kerak. Chunki hozir bo'layotgan ishlar nayt qabohatli. Mening Yahudilar qirg'inchiligi to'g'risida muhim kitob yozgan, ammo yaqinda vafot bo'lgan bir do'stim bor. Bu kitobning ismi Qabohatlik maxfiyatlikdir. Chunki Yahudilar qirg'inchiligi yuz berganda uning to'g'risida ko'p ma'lumot yo'q edi. Ular yoshirilgan, ammo uchurlar oshkor bo'lishga boshlagan. Shundaq bo'lsin, Amerika va Angliya hukumatlari butun zehnini urushga bergan. Ular bundaq vahshiy kishilik huquq masalasiga sal qarab, hech harakat elib bormagan. Ammo bugun biz nima bo'layotganligini bilamiz. Dunyo buni biladi. İnsanlar ovozini chiqarish kerak. Meningcha Yahudilar qirg'inchiligidan keyin berilgan hargizmi bo'lmas degan va'da Uyg'urlarning haq huquqlarini qo'llaydigan va Uyg'urlarning tahdid ostidagi mavjudiyatini qo'lga keltiradigan bir jaranglik sado bo'lish kerak. They were able to hide it. Information seeped out. But even when it seeped out, the U.S. and the British governments, their goal was to pursue the war against the Nazis, not to deal with this kind of a terrible human rights problem. And they, in a way, they ignored it. They didn't do anything about it. And that was a terrible thing. But today, we know what's happening. The world knows. And people have to speak out. And I believe that the pledge that was made after the Holocaust, never again, that pledge should become a rallying cry to support the rights of the Uyghur people and the survival of the Uyghur people, which is now being threatened. And there have been many expressions of Uyg'urlarning qabohatlik vaziyatiga ko'ngil bo'linib, nurg'un bayonotlar e'lon qilingan bo'lsa-mu, ammo ya BDT, ya g'arb ellari buningga qarshi bir amaliy harakat elib bormadi. Nurg'un Uyg'ur faoliyatchilar va tadqiqotchilar bu Xitoy hukumatining hozirgi siyosatini davomlashtirishga texmi ko'p rag'bat berdi deb qaramoqda.
embolden the Chinese government to continue what it is doing. I think that's true. Meningcha bundaq qarash to'g'ri. Hukumatlarning holi bo'sh. Xitoy bo'lsa BDT bexatarlik kengashining bir a'zosi. Shunga Birlashgan Davlatlar Tashkilotining Xitoyga qarshi so'z qilishi va ta'sir ko'rsatishi ta'sirak. Buni ko'tarib chiqishning birdan-bir usuli bo'lsa, vijdoni bor, ko'ngil bo'ladigan insonlardir. Bu Uyg'urlar degani emas. Buni dunyoning har qaysi joylaridagi insonlar kuchli shaklda o'ttirib qo'yishi kerak. Bu nihoyatda mushkul bo'lishi mumkin. Chunki Xitoy hukumati qat'iy niyat kelgan. Amerika prezidenti Ronald Reagan Amerika demokratiyani ilgari surish fondini qurgan nutqida istibdod hokimiyatlarning qonunliq o'rnining yo'qligi va ularni hech kim saylamaganligi uchun ular tabiiyatidan muqim emasligini aytgan. Biz Beijingdagi bu hokimiyatni shu yerda mangu turdi deb faraz qilmasligimiz kerak. Biz umidimizni uzmay ko'rishimizni davomlashtirishimiz kerak. Autocratic regimes, they don't have legitimacy because they were never elected by anyone. They're inherently unstable. And we shouldn't assume that this regime in Beijing is going to be there forever. And we have to continue to fight. We cannot give up hope. Do you have any Sizning Amerika demokratiyani ilgari surish fondiga hurmati cho'nqur bo'lgan va sizlarga tashakkur bildirgan Uyg'ur xalqiga deydigan qandaq so'zingiz bor? Mening ularga deydigan so'zim bo'lsa, mening 6-iyun kuni Dunyo Uyg'ur qurultayining yig'indi degan so'zim bilan o'xshash. Yeni umidinglarni uzmanglar. Bugungi vaziyat qanchalik mushkul bo'lishidan qat'iy nazar. Ya'ni men uning qanchalik mushkul va qabohatli ekanligini bilaman. Ammo ular yolg'iz emas. Ular yana ko'rishini davomlashtirish kerak. Ronald Reagan barliq istibdod hokimiyatlariga o'xshash marksizm va leninizmning tarixning axlatxonasiga hamon kirib ketadiganligini mo'ljallagan. Chunki ularning qonunliq o'rni yo'q. Xalqning himoyasiga erisholmagan va saylangan emas. Bu bir jafoliq kurash. Hozirgi Xitoy hukumati bir hokim mutlaq hokimiyat. Shunga unimi tarixning axlatxonasiga kirmaydi degili bo'lmaydi. Hozir muhimi Uyg'urlar o'zini saqlab qolish kerak. Chunki Xitoy ularning mavjudligiga tahdid qilyapti. Bu nihoyat mushkul kurash. Biz hargizmi ham xiyolda bo'lmasligimiz kerak. Ammo biz hargizmi umidni uzmasligimiz kerak. But in the meantime, the Uyghur people have to survive, and China is threatening that. It's a very difficult struggle. We should have no illusions about it, but we should not give up hope.